huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining xizmat vazifalarini bajarayotgan chog'da olingan foto va video tasvirlarni ularni obro'sizlantirish yoki haqorat qilish maqsadida tarqatganlik bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravarida jarima yoki 15 sutkalik ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'lishi mumkin. Ushbu normani o'z ichiga olgan qonun loyihasi Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlislariga kiritiladigan bo'ldi. Qonun loyihasining ushbu normasi ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga va jamoatchilik e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Qonunchilik palatasi spikeri Nurdinjon Ismoilov palatasining 31 may kuni o'tkazilgan yalpi majlisida yo'l harakati xavfsizligi tizimini takomillashtirilishi munosabati bilan jinoyat, jinoyat protsessual va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi ushbu hujjat keyingi yalpi majlislardan birida ko'rib chiqilishini ma'lum qildi. Qonunchilik palatasi deputati Doniyor Ganiyevning aytishicha, hozircha bir nechta fraksiya deputatlari ushbu normaga qarshi qat'iy pozitsiyada. Ammo qonun tashabbuskori Ichki ishlar vazirligi ushbu normadan voz kechmoqchi emas. Deputatning fikricha, qonun loyihasida kerakli normalar mavjud, lekin muhokamaga sabab bo'layotgan normaga ehtiyoj yo'q. Bu normaga ehtiyoj yo'q. Nega desiz, biz har bitta demak kasb egasiga yoki davlat xizmatchisiga nisbatan alohida norma ishlab chiqmaymiz. Bu o'sha amaldagi jinoiy ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda strukturasini buzadi. Amalda o'sha demak obro'sizlantirish, ya'ni yolg'on axborot orqali bo'ladimi yoki tuhmat, haqorat orqali bo'ladimi, har qanaqa bu tabi huquqbuzarlarga javobgarliklar belgilangan. Men faqatgina o'sha huquq-tartibot organlariga oid ma'lumotlarni tarqatishdi bu tarzda bir ifodalanishiga qarshiman. Bizda umumiy normalar yetarli, demak, ma'muriy jinoiy kodeks ham yetarli normalar mavjud. Marhamat, kimdir qonunni buzsa, kimdir yolg'on axborot tarqatsa, kimdir haqorat qilsa, tuhmat qilsa, mana shu normalar orqali jazo choralari belgilanishi mumkin. Biz shu kungacha birorta bir fuqaroni ko'rmadikki, agar u ichki ishlar organlariga nisbatan tuhmat qilgan bo'lsa yoki yolg'on axborot orqali ularni obro'sizlantirgan bo'lsa, jazodan quruq qolganini ko'rganimiz yo'q. Ya'ni yetarli normalarimiz, moddalarimiz bor ularni jazoga tortishga. Marhamat, shu normalardan foydalanish. Nega alohida normaga ehtiyoj bor? So'nggi paytlarda aynan ichki ishlar va yo'l patrul xizmati xodimlarining fuqarolar bilan munosabatlariga oid videolar ko'p tarqalmoqda. Ularning aksariyatida organ xodimlarining o'z vazifasini suiiste'mol qilish holatlari kuzatilyapti. Fuqarolarning ularga nisbatan hurmatsizlik qilish holatlari ham yo'q emas, ammo bu jamoatchilik nazoratini cheklashga asos bo'la olmaydi. Argument sifatida berilyapti. Bu o'sha shaxsga doir qonundan kelib chiqib, ichki ishlar xodimini o'sha shaxsiy daxlsizligi, u haqidagi ma'lumotni shaxsiy bir ma'lumot sifatida, demak, jamoatchilikdan himoyalanish kerak degan argument ishlatiladi. Bu ham xato, nega desiz, ichki ishlar, demak, ayniqsa yo'l patrul xizmati xodimi bu jamoat joyida o'zini, demak, yuklatilgan vazifasini davlat xizmatchi sifatida o'zining vazifasini bajarayotgan shaxs hisoblanadi. U shaxsiy doirada harakatlanayotgani yo'q. Davlat hokimiyati va organlarining ochiq to'g'risida qonun bor, bunda ham belgilangan, ya'ni Ichki ishlar vazirligi to'g'risidagi qonunda ham belgilangan, o'zini faoliyatini ochiq va shaffofga o'tkazish belgilangan va har qanaqa o'sha shu xizmat vazifasini bajarayotgan organ xodimlarini fuqarolar bilan ijtimoiy munosabatga kirayotgan jarayoni to'g'risidagi ma'lumot bu ochiq axborot hisoblanadi va u erkin tarqatilishi kerak. Va unda har qanaqa, demak, yolg'on axborot bo'ladigan bo'lsa, marhamat, umumiy tartibda ular jazo choralari ko'rishlari mumkin. Deputat munosabat bildirar ekan, bunday foto va videolarni tarqatganlik aynan prokuratura, bojxona yoki boshqa organ xodimlarini emas, ichki ishlar tizimini tashvishga solayotgani ham ayrim savollarni vujudga keltiryapti. Bundan tashqari, normadagi obro'sizlantirish maqsadida degan jumlaning borligi ham ancha bahsli. Masalan, shu yilning 25-yanvarida O'zbekistonda elektr energiyasidagi uzilishlardan so'ng qorong'u va svetoforsiz ko'chalarda qishning sovuq, noqulay ob-havosiga qaramasdan xizmat vazifasini ado etgan yo'l patrul xizmati xodimlarining foto va videolari ham ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Qiziq, nega shunda birorta xodim obro'sizlanmadi? Aksincha, xalq ularni olqishladi. O'sha ma'lumotda, demak, subyekti, ya'ni o'sha organ xodimi, yo'l patrul xizmati xodimi o'zi obro'siz harakat qilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni qonunni buzgan bo'lishi mumkin yoki o'zini saviyasizligini ko'rsatgan yoki o'zining vakolatini suiiste'mol qilgan holda fuqaroni huquq va erkinligini poymol qilgan holati bo'lishi mumkin. Mana yaqinda Samarqandda ko'rdik, o'sha turistlarga ichki ishlar organlari xodimlari munosabat. Bu video ichki ishlar tizimini xodimman organni obro'sizlantiryaptim. Javobim ha, obro'sizlandi, lekin qay tartibda? Ya'ni o'sha organ xodimlari o'zini obro'siz harakati tufayli bu video ularni obro'sizlantiryapti. Demak, muammo
bu videonun tarqatuvchi demas, balki o'sha muammo bu videonun subyekti bo'lgan ichki ishlar organi xodimlarining o'zini obro'siz harakatidir. Agar ular qonuniy harakat qiladigan bo'lsa, obro'siz harakat qilmaydigan bo'lsa, qonun doirasida harakat qiladigan bo'lsa, ularni demak, fuqarolar bilan munosabatini hech qanaqa obro'sizlantirish imkoniyati yo'q. Faqatgina yolg'on orqali obro'sizlantira olasiz xolos. Va u yolg'onga o'ziga yarasha javob keldi. Shu nuqtai nazardan mana shaxsan pozitsiyam bu modda noto'g'ri. Agar qonun loyihasini birinchi o'qishda yalpi yig'ilishda ko'rib chiqishga olib kiradigan bo'lsa, men bu qonunga, bu normaga, aynan bu normasiga qarshi chiqqan holda konseptual tarzda tasdiqlanishiga qarshi ovoz beraman. Ko'pchilik deputatlarimiz bu normaga qarshi chiqib, bu normani demak tasdiqlanishini rad etishadigan umiddaman. Keng jamoatchilikning qarshiligiga qaramasdan qonun tashabbuskorlari hujjat loyihasidagi ushbu normani olib tashlamasa va u yalpi majlisga kiritiladigan bo'lsa, so'nggi so'zni aytish parlamentdagi xalq saylagan vakillarda qoladi. Qonun loyihasini rad etish uchun esa kamida 76 nafar deputatning ovozi kerak. Aks holda qonun loyihasi ushbu norma bilan konseptual jihatdan qo'llab-quvvatlansa, keyingi o'qishlarda uni biroz o'zgartirish mumkin. Ammo butunlay olib tashlashning imkoni bo'lmaydi. Bu esa qonun qabul qilinsa, norma ham kuchga kiradi degani. Ko'ramiz, parlament kimning manfaatlarini ko'proq himoya qiladi.